Barchaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan bugungi video roligimizda eng noyob titullardan biri bo'lgan, qolaversa, ko'pchilik TDM-chilarning orzusi bo'lgan Arena Master titulni qanday qilib qo'lga kiritishni yoki bo'lmasa bu titul haqida to'liq ma'lumotlar olmoqchi bo'lsangiz, unda mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga endi kelib turgan jigarlarimiz bo'lsa, shunda kanalimizga obuna bo'lib qo'ysak, mana shunaqa foydali video roliklarimizni kelasi videolarimizga o'tkazib yubormagan hisoblanasiz. Keling do'stlar, videomizni boshlamasimiz oldin Alpha PUBG kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Nimaga deganda, bu akamiz kanallarida juda ham ajoyib video roliklar hamda bizlar uchun YouTube lobbylar kuniga streamida bo'lib o'tar ekan. Bizdan esa bu akamizga faqatgina podeshka kerak. Shunda kanalga o'tib oxirgi videosiga Kokoy PUBG kanaldan salom etib qo'ysanglar, men juda ham xursand bo'lardim. Eslatib o'taman, kanal silkasi videomiz kommentariyasida va opisaniyasida bo'ladi. Xo'sh do'stlar, mana guvohi bo'lganmizdek biz ham video roligimizni boshlab oldik. Endi biz bu yog'iga, men bu Arena Master titulu haqida sizlarga bir boshidan tushuntirib o'tketsam. Do'stlar, eslatib o'taman, bu Arena Master titulini biz bir vaqtlar bizlarga mana shunaqa shansa kelganki, u titulni biz Kakazavikka chiqqanimizda qo'lga kiritganmiz va bu titulni hozirgacha ham juda ham kam odamlar redki ko'rib turamiz va bu titulni to'g'risini aytaman, juda ham ko'p TDM-chilar orzu qiladi haligacha. Shuning uchun bizlarga PUBG Mobile'ning razrabochilarimi kim bo'lsa ham, mana shu PUBG Mobile orqasida turgan ishchilari mana shu titulni bizlarga yanagi sezonda yana qaytadan qo'lga kiritish uchun juda ham bir ajoyib bo'lgan shansni taqdim etmoqda. Bu titulni qo'lga kiritish unchalik qiyin emas. Bu titul haqida sizlarga bir qisqagina ma'lumot berib o'tketsam, biz odatdagidek Zavayvatelga top 500 salikka kirganimizdan keyin bizlarga Zavik taqdim etilsa, bu titulni esa biz top 1000 talikda qo'lga kiritishimiz mumkin. Demak, o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, endi biz bir kamiga bu titulni ham olishimiz uchun arenada rang ko'tarishimizga to'g'ri kelar ekan. Lekin men shuni aniq bilaman, bu titulni qo'lga kiritishimiz uchun shuncha mehnatlarimiz bemalol arziydi. Masalan, bu titul bizlarga kelib oldi ham deylik, endi oldimizda bitta savol turibdi. Biz bu titulni qo'lga kirishimiz uchun imina qaysi kartada rang ko'tarishimizga to'g'ri keladi? Imina arenada. Buning uchun biz RG Gonka yoki bo'lmasam Dominirovani Gorodda bemalol rang ko'tarishimizga to'g'ri keladi. Nimaga deganda, mana shu ikkita kartada biz voy zonamiz ochkosini ham e'tibor bergan bo'lsangiz, juda ham tez ko'tariladi. Va albatta, bundan tashqari yaxshi e'tibor bergan bo'lsangiz, biz rang ko'targanimizda bizni zaysha reytingimiz bo'ladi. Bunda ham shunaqa, ya'ni bu titulni qo'lga kirishimiz uchun zvoy zonasida zashni kartasi bor va bu ham o'zimizni zashni kartaga o'xshab koronadan keyin ishlar ekan. Demak, bu yerda ko'rinib turibdiki, endi biz bu zashni kartani ishlatiladigan joyi ham yetib kelmoqda va bu yerda sizlarga yana bir kerakli bo'lgan maslahat, agar siz bu titulni tezda olmoqchi bo'lsangiz yoki bo'lmasam top 1000 talikka tezda kirish niyatingiz bo'lsa, albatta bu yerda biz Vkladkaga kirishimizga to'g'ri keladi va Vkladkada o'zimizni yoqtirgan arujalarimizdan biri bo'lgan Grazani tanlab olamiz va Grazani tanlab olganimizdan keyin arenada tezda rang ko'tarishga to'g'ri kelsa, albatta Grazani biz mana shu boyga yuqorida ko'rsatib o'tgan ikkita arenadagi kartada o'ynab tezda top 1000 talikka kirib olish imkoniyati bo'ladi. Nima deb o'ylaysizlar, bugungi video roligimizda Arena Master titulu haqida qisqacha ma'lumotlarga ega bo'ldingiz deb o'ylayman. Agar kelasi videolarimizda ham mana shunaqa foydali video roliklarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, shunchaki videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Mayli do'stlar, bugunga sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha video rolikcham mana shulardan iborat edi. Kelasi videolarda ko'rishguncha Kokoy PUBG kanali sizlarga doimgidek sog'lik salomatlik tilaydi. Ciao, ni hao.